Hem de bu film narkotrafik vabası gibi başlangan. Çünkü hem bu film halkara film olsun. Yani yaptı bize ne fakat Hollywood belki şu Rusya kino alanını vakillerini hem cevap verdik. Çünkü bu özgü yarışı nüfuzlu, namı var. Hazır kunda jüde talep katta aktörlerini hem cevap verdik. Andrei Smolikov, Kahil Prilucni, Viktor Vizditski, Farhod Mahmudov o'sha brigadada o'ynagan. Undan tashqari Navozanchidan biror orzu qilardim shu aktyorni bu kinoyimda ko'rsatdim. O'sha Gasan Masud degan aktyorni. Gasan Masud bu Gollivuddagi juda katta rollarni o'ynagan artist. Ya'ni buni kelishi voqeada. Gasan Masud bizda 2 yarim oy shaxsan o'zim o'sha agentlar bilan gaplashib, o'sha koordinatorlar orqali, o'sha tarjimonlar orqali muloqot qildik. Muloqotimiz davomida biz tushuntirdik. Nafaqat O'rta Osiyo, balki dunyo vabosiga qarshi o'zbek kinosida munosabati. Man o'ylaymanki, bir ijtimoiy mavzuda sizni qatnashishingiz, manimcha sizni nomingizga ham, sizni aktyorlik karyeringizga ham, manimcha qanaqa qilib yangilik bo'la oladi deb ishonaman deb gapirdim. U kishi o'zlarini epizodlarini so'radilar, qanaqa epizod, qanaqa rol, kimni rolni ijro qilaman deb. Endi o'sha hamma savollarga javob berdik. Shu javobimizdan qanaqadir qolib qilib ishonch bildirib, keyin pullarini berdilar. O'sha studenti jarayonlari Istanbul shahrida 3 kun davom etdi. Bizni filmda Sulaymoniy degan afg'on narkobaroni rolini ijro etyaptilar. Rasmda ko'ryapman mana o'tiribsiz gaplashib qanaqa bo'ldi mana shu Gollivud bilan ishlash jarayoni. U aktyor bilan ishlash juda ham qulay ekan tajriba nuqtai nazaridan. Kerak bo'lsa obrazga kirib olgandan keyin obrazga shundoq bir kechinmasini his qilib olgandan keyin umuman ishlash juda qiyin bo'lmas ekan. Chunki u buyuk rejissyorlar bilan o'sha Ridli Skottlar bilan ishlagani uchunmi bilmadim. Ko'p filmlarda ijro etgani uchunmi. U uchun ham tajribalarda o'zbek kinosi chiqish qiziq bo'ldi. Chunki bu birinchi marta o'sha sobiq Sovet Ittifoqi davlatlaridan biridan menga taklif bo'lishi. O'shanga O'zbekiston bu musulmon davlat, lekin O'zbekiston davlati mana shunaqa mavzuga qo'l urgan ekan, bu man uchun albatta quvonarli hol. Chunki har bitta davlat bunaqa bir narkotik vabosiga befarq emasligi har bir jo'xor uchun quvonarli. Chunki bu yerda juda katta muammo ko'tarilgan bu filmda. Trafik muammosi, ya'ni afg'on geroinini o'sha Rossiya hududigacha bo'lgan trafikini mana shu yo'lga qo'yish haqidagi juda katta bir kurashdan iborat bu film asosiy mavzusi. O'shanga ham bu kishiga manimcha qiziq bo'ldi. Bu oddiy bir proходной kino emas, film emas deb o'ylayman o'zim ham. Man o'zimga ham taonimni rejissyor sifatida qiyin bo'lyapti bu mavzuni yoritish, ochib berish. Man shuni so'ramoqchi edimda, chunki odamlar pul to'lab chipta olib kinoga kirar ekan, bir tarbiya soati emas, bir shou, bir sarguzasht ko'rgisi keladida. To'g'risi ham shuda, ya'ni odamlar borib aql o'rgatsin menga deb kirmaydiku kino teatrga. O'zi ota-onasini tanalaridan qochib borish odamlar. U yerda bir sarguzasht, voqea ko'rgisi keladi. Shu narsa bormi yoki bir tarbiyaviy filmmi bu? Bu yerda juda kuchli sarguzasht bor. Bu tarbiyaviy film emas. Kino tarbiyalanmaydi, kino o'zini fikrini beradi xolos. Mana kino orqali tomoshabinni tarbiyalashmas, balki qaysidir ma'noda mana shu mavzuga qo'l urgandan bitta anaqa narsa shu holat. Misol uchun bizni nima deydi, O'rta Osiyo hududimizdan chetlab o'tmagan degan tubida mavzu yotadi, lekin aslida bu juda bir igravoy, qiziqarli sarguzasht film, juda sarguzasht film. Odamlar, man o'ylaymanki, tomoshabin bir nafasda ko'radi. Bu yerda hech qanaqa bir tug'ilishi mumkin bo'lgan qanaqadir bir siyosat, boshqa unaqa tushuncha yo'q. Bu yerda sarguzasht, albatta, man har bitta filmga birinchi planga qo'yaman. Lekin tubida baribir yaxshigina muammoga qo'l urganmiz, shu narsaga ishonaman. Man o'ylaymanki, shu muammoni o'zi ham u kishini filmga qiziqishini uyg'otdi. Bu yerda hech qanaqa bir katta gonorar emas, boshqa emas. Mana shunaqa filmda rol ijro etish, baribir u bilasiz, unaqa rangdagi aktyorlar baribir o'zini nomini hech qanaqa bir noto'g'ri mavzularda bulg'alab qo'yishni xohlamaydi. Shuning uchun
umri davomida erishgan obro'sini. Sizdan oldin ham O'zbekistonda kino ustalari chet ellik kinochilar bilan ishlagan. Masalan, Latif Fayziyev Hindiston kino yulduzlari bilan birga ishlab, savmestni proyektlar qilgan, birgalikdagi proyektlarni qilgan. Ko'mil Yarmatovda o'sha ikki dil dostoni, u ham qo'shma proyekt. Keyin Shuhrat Abbosovni o'sha Olovli yo'llar kinosida ham o'sha bir ikki yulduzlar chaqirilgan. Ya'ni bir tajriba bor, lekin o'rtada bir 20-30 yilda bunaqa bo'lmagandi hali. Mustaqil bo'lganimizdan keyin. Bunaqa bo'lmadi, bu birinchi marta. Mustaqil O'zbekiston mustaqil bo'lgandan keyin manimcha birinchi marta bo'lishi kerak. Asosiy mani maqsadim qanaqadir chet eldan aktyor olib kelib o'ynatsin deb o'zimni nomimga bino qo'yish emas. Faqatgina filmni ishonarli qilish xolos. Chunki bunaqa filmda bunaqa aktyorlarni jalb qilinishi bu film orqali shu muammoni yanada geografiyasini kengaytirish asosiy maqsad. Endi kimdir o'ylaydi, mana chaqiryapti, u aktyorni chaqiryapti, buni chaqiryapti. Yo'q, aslida u narsa mani asosiy maqsadim emas. Misol uchun imkoniyati bor rejissyor qaysidir aktyorni balki olib kelishi mumkin, o'zi xohlasa, agar misol uchun qanaqadir homiylarni jalb qila olsa. Lekin bitta asosiy maqsad kimnidir oldim mana ko'ringlar deyish emas. Asosiy maqsad shu filmni katta yanada o'zbek kinosini geografiyasini yanada kengaytirish. Shaxsan mani o'zim niyatim ham shu. Endi sizni ijodingizga nazar solsak, o'sha kichkina byudjetli, o'sha 50 000 dollarlik, o'sha nima deymiz uni, Xontaxta kinolarini muvaffaqiyatli suratga olib, keyin ijtimoiy muammolar aks etgan Sotqin filmini oldingiz va keyin yana qimmatroq bo'lsa kerak bu, endi artistlar qatnashuvidan yana ham qimmatroq pog'onada o'sha Baror filmini olyapsiz. Bu buzuna poya ko'ryapmanda shunaqa. Endi manimcha bu qaysi ma'noda zina ko'ryapti degan bo'ladi, chunki sekin-sekin ishonch nima deydi, o'sha davlatimiz, o'sha buyurtma beruvchi tashkilot ishonchini oqlasak, o'sha aytmoqchimanki, o'zbek kino milliy agentligini bizada ham ishontirib, mana shunaqa chet el aktyorlari bilan ham kerak bo'lsa kino olishimiz mumkin. Endi bu degani asosiy rollarni chet el aktyorlari emas, bu filmni boshqa filmlardan farqi, asosiy rollarni o'sha chet aktyorlari bilan barbaravariga o'zimizni o'zbek aktyorlari, o'zbek kino teatr san'ati maktabini tugatgan aktyorlarimizni bir qatorda barbaravar rol ijro etishyapti. Asosiy mohiyati ham shunda. O'sha Yasar Masutov ham gapirdilar, aktyorlar haqida fikr yuritdilar partnyorlarimiz. Man juda xursand bo'ldim, lekin yaxshi partnyorlar ham hech qanaqadir o'zimda diskomfort sezganim yo'q. Bu ijodkorlardan bilan bitta kadrda bo'lish degan fikrni bildirdilar. Sergey aka Azimov bilasizmi, prodyuser nimadagi, Qozog'istondagi Sergey Azimov, u kishi u kishini prodyuserligida davlat buyurtmasi bilan suratga olingan Mustafa Cho'qay filmini ko'rdimda, 3 milliondan ko'p yevro sarflangan film Barandovda olingan, u yerda Adolf Hitler, Yosif Stalin, Vali Qayumxon, keyin Kerenskiy, Mustafa Cho'qay, boshqalarni, bu juda katta tarixiy odamlarni nimalar borda, man o'shanda havas qiluvdim, bizlar ham shunaqa kino olsak, ya'ni katta byudjetli, murakkab, ijtimoiy, tarixiy. Man tarixiy sana kelgan bo'lsak, man u filmni ko'rganman. O'zbek tomoshabini ko'rsa, o'zbek tarixchilari ko'rsa, Mustafa Cho'qay orqali o'sha Turkiston legionini o'shanga nisbatan qanaqadir bir xunuk munosabat bildirilgan. Nima deydi, ko'rsatilgan. Ha, shunaqa. Endi bu yerda umumiyatla tarix ushalgan, man ko'rdim endi agar. Lekin ba'zi bir joylarda, masalan, Vali Qayumxonning shaxsiga e'tiroz bildirilgan. U kishining shaxsi, nima deydi, hurmatli odam. U agar u yomon odam bo'lganda Nuremberg doriga otilgan bo'lardi, ya'ni. Ya'ni Vali Qayumxonni yomon o'zbek, yaxshi qozoq degan noto'g'ri yo'llardan borilgan. Bu narsa bor, bu xatoliklar, o'sha kamchiliklar bor va bu Mustafa Cho'qayni o'zini tiynatiga ham zid. U odam o'sha Turkiston yagona hudud bo'lsin, o'zbek qozoq deb ajratmaymiz degan odam bo'lgan, ya'ni. Lekin gap unda emas, gap ko'lamda, qamrovda, o'sha Gitlerni o'ynashgan o'sha yerda Stalin, Yezhov, Kerenskiy, Parijdagi sahnalar bor, Berlindagi sahnalar. O'sha ko'lamga havas qildimda man, chunki Shuhrat aka Abbosov o'sha Olovli yo'llar olgandan keyin bunaqa katta ko'lamdagi tarixiy kinolarni olmadikda bizlar. Olmaganmiz, to'ppa to'g'ri. Ya'ni Zinapoya haqida gapirayotgandik, kelajakda balkim siz olarsiz shunaqa kinoni. Xudo xohlasa shunaqa niyatim yo'q emas. Agar ishonch qancha ko'p bildirilsa,
shaxsan mani o'zimni rejissyorlik kasbimga, shaxsan o'zimni ijodimga nisbatan qanchalik oqlay olsam, man o'ylaymanki bizani respublikamiz befarqman shunaqa vaziyatlarga. Chunki nima deydi, yaxshi filmda baribir nima deydi respublikani, man o'ylayman har bir davlat ikkita narsa ko'proq ko'taradi deymanda san'at turidan, ya'ni shou biznesdan deymanda, bittasi sport bo'lsa ikkinchisi kino birinchi darajali deymanda. Endi kino ham o'zini yo'lida, man o'ylaymanki kimdir harakat qilish kerak, kimdir shu narsani qilaylik deb o'z taklifidan chiqishi kerak. Man shu taklif bilan chiqqanimda manga hech qanaqa e'tiroz bo'lmadi, mana shu aktyorlarni jalb qilaylik, shunaqa nufuzli aktyorlarni, chunki mani oldimga qo'yilgan talab dunyo standartiga javob beradigan film bo'lishi kerak deb qo'yildi. Bo'lmasa dunyo standartiga javob berish uchun texnologik jihatdan birinchi navbatda, ikkinchi navbatda o'sha dunyoni ko'radigan o'zini sevimli aktyorlari bor, o'sha aktyorlardan ham bir nechasini jalb qilishimiz mumkin. Mayli, misol uchun effektivni foydalanamiz. Biz 10 kunga chaqirganimizda 3 kunda motorni voqiro etib, kechqurun stop snyata degan so'zni nima deydi, 1 marta 2 marta aytib, o'shani qaysi tilda aytyapsiz buni? Action deb inglizcha aytasizmi, motor deb fransuzchami yoki bite deb nemischami? Har xil ekanda bularni nimasi, kinoni buyruqlari motor dedik, nachili dedik, yasanmasi bilan ishlaganda u ekshin degan so'zni manga ekshin ekshin deb o'zim ichidan hayotimda rejissyor sifatida birinchi marta ekshin deyishni o'zi ham bitta katta man uchun pog'ona, qanaqadir yuragim jumbushga tushib kadrimda mana man hozirgacha ishonmayman shu aktyor manda filmda chiqqan, hozirgacha ishonmayman. Yo, lekin biza ham qo'ldan kelgancha chiroyli kutib olib, o'sha Istanbul aeroportida kutib olib, manimcha chiroyli bir uzatib qo'ydik mehmon do'stlikni. Qo'limizdan kelgancha o'zbekka xoslik nuqtai nazardan ko'rsatishga harakat qildik. Lekin bitta xursand bo'lgan narsam, O'zbekistonni nimadan bilasiz deb savol berganimda, O'zbekiston deganda bitta so'zim aytishim mumkin, Imom Buxoriy nomini o'zi bu juda katta narsa dunyo uchun deb gapirdi bu odam. Man maxsus intervyuda o'zim ham suhbat qurib olganman, o'shalar hammasi turibdi. Hasan Maqsud bu nimada, musulmonda endi Hasan deb yozishibdi, Hasanda bo'lsa Hasan Maqsud. Ha, yo'q Hasan desa, yo'q Hasan demasaring dedi u. Endi bu byudjetdan pul to'lanyaptimi, bunga grant bormi ajratilgan yoki bir tijoriy proyektmi, qanaqa bu? Albatta, bu asosan film byudjeti puliga bo'lyapti asosan, lekin baribir hamkorlik ishlanmalari bo'ladi. Qanaqadir product placement degan tushuncha bor kinolarda, ya'ni har xil brendlar bor filmlarda. Bunaqa aktyorlarni o'ynayotganini o'zi, baribir filmni tepasida shunaqa qanaqadir brendni nomini turishini o'zi ham brend uchun qanaqadir sharaf deb biladigan brendlarimiz ham chiqdi. Bizada endi baribir ko'p ishlab chiqarish korxonalari bor, ham anaqa qo'shni korxonalari bor. Bu narsa befarq ko'z bilan qaramagan. Yordam endi Rustam aka, o'sha Istanbuldagi set deydi buni, turklar set derkan, o'sha kino pavilon, nima kino olatgan plashatka deymiz o'rtachasi, o'sha setdagi bizani bir ikkita rassom bolalar aytyapti, men bilan o'rtoqlarim aytyaptiki, mana bu Hasan Maqsudga Rustamjon devzira olib kelib Toshkentni och qilib berib, o'zi qo'li bilan yegdirib qo'ydi ustiqon suyaklari bilan dedi. Shu rostmi, och qilib berdingizmi? Shu rost, o'sha bitta kafeda, restoranda gaplashib, O'zbekiston guruchi bu yoqdan olib ketdingiz, a? Go'shti, guruchi, sabzisi, deyarli masalligi hammasi O'zbekistondan. Eng xursand bo'lganim, 3 kun misol uchun birga bo'lgan bo'lsak, qatiy ovqatlanganim borsak, ozgina-ozgina edi, lekin bizni oshimizni har qatti boshqacha qiziqarli bilan yengillik bo'lishi mumkinda, balki turkiyani ovqatlariga, turkiya filmlarida o'ynab yurgan aktyor har doim hamcha endi oddiy holda qarashi mumkin, mazali albatta taomlari, lekin O'zbekistonni taomini yeyish u uchun qiziq tuyuldi shekilli, lekin deyarli gramma jihatdan ham o'zi kam ovqat yeydigan u inson, gramma jihatdan ham juda boshqa ovqatlarga nisbatan osh maza qilib bittalagandan yeyishdi. Oshni siz qildingizmi yoki operator qildimi? Yo'q, oshni bir oshpazimiz bor, endi hamyurtlarimiz ko'pku u yerda, bir oshpazdan borgan edi, bizaga shu qo'l keldi, iltimos qildik, zo'r oshni berildi, o'sha oshni yeb o'ziga yarasha u kishi fikrini bildirdi. Man endi turkiyani ko'p mevalarini yeyman, yeb ko'rdiman, baribir
o'zimizni tabiiy mana oftobda pishgan qovun tarvuzlarimizni manimcha ancha mazali turkiyani. Endi bu film xudo xohlasa endi man deymanki sotqinga nisbatan sizlarda kamroq savol tug'iladi, chunki nima deydi dunyo muammosida. Xo'p, savol tug'iladi, mana hozir savol tug'ildi. Birinchidan man yaqinda Jenevaga borib kelsam, narkotrafikda qatnashgan o'zbek mulozimlari qamoqqa olingan ekan, juda ko'plar, katta generallar ham bor ichida. Ya'ni bu narsani o'sha o'zbek mulozimlar korrupsiya mulozimlarni qatnashgani bormi yoki ular u temaga o'zaga kirmadingizmi? Yo'q, bu mavzuni olganda albatta konsultatsiya bo'lgan, konsultatsiya qilganmiz. Biz hech qanaqa bir balandparvoz gaplar bilan ko'rsatmaganmiz. Bu haqiqatki, mana statistikani qarasangiz ham, o'zingizlar ham bilsangiz kerak, O'zbekistonda narkotik moddasini nima deydi, iste'mol qilinishi, umuman narkotik moddasiga bo'lgan davlatni qonunlari juda keskin va jiddiylashtirib tashlangan. Hozir bu narsa juda bu narsaga qattiq qaraladi. Qachon efirga beriladi deb yozdi. Qachon chiqadi efirga? Plan qanaqa, reja? Reja sentyabr oyini oxiri, oktyabr oyiga film oktyabr oyida ekran yuzini ko'rishi reja qilinmoqda.